Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni Instagram, YouTube, ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boruvchilar. Bugun 12-noyabr, old tarixda Yangi Arabida masjidida bugun ish qilyapmiz. Hozir mana uzumni qaranglar. O'ta go'zal, hali bir bosh uzilmagan, tankillayapti. Qaranglar. Вообще dahshat. Rivoj ham uzilmabdi hali. Shunaqangi chiroyli turibdi mana uzumlar. Qarang. Odam ko'rib havas qilar. Mana shu binoni tomiga qo'yamiz ekan bugun. Kimga shunaqa penalomba xizmatlari kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Masjidlarga bo'lsa, materialimiz pulini berilsa bo'ldi. Qolgani ehson bosib berilaveradi.